Mamlakat iqtisodiyoti, aholi farovonligi, xavfsiz harakat va hududlar o'rtasidagi bog'liqlikni ta'minlashda yo'l infratuzilmasining o'rni katta. Surxondaryo viloyatida 2025-yilda xalqaro va mahalliy ahamiyatga ega yo'llar ta'mirlanib, mavjud ko'priklar bosqichma-bosqich yangilandi. Navbatdagi lavhamiz ushbu yo'nalishda hududda qilingan ishlar sarhisobi haqida. Bugungi kunda Surxondaryo viloyati hududida jami 16.170 km uzunlikdagi avtomobil yo'llari mavjud. Shundan 351 km xalqaro, 990 km davlat ahamiyatidagi, yana 1502 km esa mahalliy avtomobil yo'llari hisoblanadi. 2025-yilda viloyatda 964 km avtomobil yo'li, ko'prik va yo'l o'tkazgichlarida 747.3 milliard so'mlik qurilish va ta'mirlash ishlari bajarildi. Jumladan, investitsiya dasturiga asosan 12 ta obyektda 16 km yo'llarda 155.5 milliard so'mlik ishlar amalga oshirildi. To'la ta'mirlash dasturiga asosan esa 6 ta obyektda 24 km yo'lda 64 milliardlik ishlar amalga oshirildi. Prezidentimiz yo'l sohasiga juda katta e'tibor qaratyaptilar. Bir Surxondaryoni o'zida 2026 dan 2035-yillargacha xalqaro moliya institutlari respublika byudjet barcha manbalar hisobidan yo'l infratuzilmasini yaxshilash uchun 12 trilliondan oshiq mablag'lar yo'naltirilmoqda. Bular jumlasiga 150 ga yaqin ko'prik inshooti rekonstruksiya qilinadi. 500 kilometrdan oshiq avtomobil yo'llari yangidan quriladi, rekonstruksiya qilinadi. Undan tashqari qanchadan qancha yo'llar ta'mirlanadi. 2026-yilda boshlanishi ko'zda tutilayotgan M41 Bishkek-Dushanbe-Termiz avtomobil yo'li bu birinchi faza qismi 97 km qismi loyihasi hozirgi kunda yakunlanmoqda. Shuning o'zida 40 ga yaqin ko'prik inshooti hamda 97 km avtomobil yo'li rekonstruksiya qilinadi. Beton qoplamalar avtomobil yo'llariga aylantiriladi. Keyingi bosqichlarda to'liq Tojikiston chegarasigacha amalga oshirilishi ko'zda tutilgan. Yo'l infratuzilmasining muhim bo'g'ini bo'lgan ko'priklar harakat xavfsizligi va transport o'tkazuvchanligida alohida ahamiyat kasb etadi. Ana shu jihatlar hisobga olinib, viloyatda 20 ta yangi ko'prik qurildi. Qolaversa, mavjudlarini rekonstruksiya qilish orqali ularning o'tkazuvchanligi oshdi. Shulardan biri Sherobod daryosi ustidan o'tuvchi ko'prikdir. Bu ko'prigimiz 1966-yillarda qurilgan bo'lib, juda ham ta'mirtalab ahvolga kelib qolgan edi. Avtomobillar harakatlanishi tirband edi. Piyodalar yo'lakchalari eskirib qolgan edi hammasi. Bu ko'prigimiz to'liq ta'mirlanib, rekonstruksiya qilinib, mana piyodalar yo'lakchasi qurildi. 4 polosali avtomobil yo'liga ko'prikka aylandi. Haydovchilarga ham, piyodalarga ham qulayliklar yaratildi. Yo'llar nafaqat transport harakatini ta'minlaydi, balki iqtisodiyotni ham harakatga keltiradi. O'tgan yilda viloyat miqyosida investitsiya dasturi doirasida 19.5 km ichki xo'jalik yo'llarida qayta qurish va ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Bundan tashqari, tashabbusli byudjet dasturi ham aholi takliflari asosida hududlarni obod qilishda samarali mexanizmga aylangan. Dasturning birinchi va ikkinchi mavsumi natijalariga ko'ra, viloyatda 105 ta mahallaning 370.1 km ichki ko'chalari asfaltlandi. Prezidentimiz tashabbusi bilan Boysun tumanida yo'l infratuzilmasini yaxshilash borasida mega loyiha amalga oshirilyapti. Uzunligi 111 km bo'lgan Darband-Boysun Elbayon yo'li qayta qurilmoqda. Hozirgacha mazkur yo'lning 52.9 km qismiga sement beton qoplama yotqizildi. Hozirda qurilish ishlari jadallik bilan davom etmoqda. Endi men hozir to'lqinlanib ketyapman. Sababi prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga ming rahmat deymiz. Ya'ni bizning orzumuzni amalga oshiryapti. Mana katta yo'l. Ya'ni 110 km deyapti, shuning 70 km Boysun hududidan o'tadi. Dashtg'oz mahallasi bilan Inkobod mahallasining o'rtasida shu yo'lni qurish uchun katta tashkil qilingan. Faqatgina O'zbekiston emas, bunda bir necha boshqa xorijiy mamlakatlardan, Ozarbayjondan, Xitoydan, Turkiyadan mutaxassislar kelib shu yo'lni qurilishiga bizga yordam beryapti. Yana bir ma'lumot, 2017-2025-yillar davomida Surxondaryoda 6000 km avtomobil yo'llarida hamda 89 ta ko'prik va yo'l o'tkazgichlarida 2.8 trillion so'mlik qurilish ta'mirlash ishlari bajarildi. 2026-yilda ham yo'l infratuzilmasini yanada yaxshilash, qurish va ta'mirlash ishlari davom ettiriladi. Albatta, barpo etilajak sifatli yo'llar hudud rivoji, aholi farovonligiga xizmat qiladi.